لسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي أبثك كل Dünyoga kelishim kutib intizor. Kechalar oromsiz bo'lib bemador. Doimo jonini berishga tayyor. Onamdan mehribon boshqa kim ham bor? Kecha kunduz faqat o'ylar bolam deb. Ya yuragim yashnagin senga olam deb. Sensan ko'zimdagi nurli shu'lam deb. Aytgan g'amxo'rimdan boshqa kim ham bor? Duodan qo'llari aslo tolmagan, g'iybatli gaplarga quloq solmagan, besh mahal namozin kanda qilmagan, onamdan oqila boshqa kim ham bor? So'zlari shirinroq hatto asaldan, yomondan asrardi bizni azaldan, ta'rifin topmadim hech bir g'azaldan, onamdan dilbarroq boshqa kim ham bor? Jonim fido bo'lsin onam poyiga, alishmayman quyoshga, hattoki oyga. Tortishdi deyman ki sharqiroq soyga, onamdan go'zalroq boshqa kim ham bor? Boshimga minglagan xarsang tushsa ham, onalik mehri bor mitti qushda ham. Uxlasam aytaman hatto tushda ham, onamdan mehribon boshqa kim ham? وما أقسى من فجر يحار